Andijondan Buzatovga, Baxchilik va Ananaviy ijro, opera va estrada yo'nalishlarida andijonlik yoshlarning eng yaxshilari Qoraqalpog'istonga boradi. Tanlovning viloyat bosqichidan muxbirimiz xabar qiladi. Andijonning yangi munojat yo'lchivalari kashf etilgan Bo'zatov 2022-ning viloyat bosqichida har bir yo'nalishda ko'plab iqtidor egalarini kuzatish mumkin. Mahalla, sektor hamda tuman bosqichlarining saralashlaridan o'tib kelgan eng yaxshilar viloyatda kuch sinashdilar. Men ushbu yoshlar avazi festivalida 2 marta ishtirok etishim. O'tgan yili ham mana shu tuman viloyat bosqichlarida g'olib bo'lib, final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritganman. U yerda sovrindor bo'lganman, ammo lekin g'oliblik nasib etmagan. Lekin o'zimga bir yaxshigina malakani olganman, ko'p tajribaga ega bo'lganman va o'zim kabi va o'zimdan ham yuqori bo'lgan iqtidorli yoshlarni, tengdoshlarimni ko'rib, ulardan ko'p narsani o'rganganman. Bu yil endi mana shu Andijon viloyatiga g'oliblikni, muvaffaqiyatni olib kelish niyatim bor. Haqiqiy yoshlar ovozi, takrorlanmas jonli ijrolar. Tanlovning viloyat bosqichida andijonlik 107 nafar yoshlar ishtirok etdi. Lekin ularning 12 nafarigina Bo'zatovga borish imkoniyatini qo'lga kiritadi. Bugungi o'tkazilayotgan yoshlar ovozi ko'rik tanlovida shahar bosqichidan estradni yo'nalish bo'yicha 23-30 yoshlar orasida faxrli birinchi o'rinni egallab 3 million so'm sertifikatni qo'lga kiritib, bugun esa viloyat bosqichida shu o'zimiz estrada yo'nalish bo'yicha ishtirok etyapman. Xudo xolasa niyatim bugungi bosqichda ham birinchi o'rinni olib, Qoraqalpog'iston bo'lib o'tadigan Bo'zatovdagi ko'rik tanlovda ishtirok etmoqchiman. Buning uchun esa o'zimda bir kuch g'ayrat topa olaman degan umiddaman. Yoshlar ovozi tanlovi an'anaga aylanib bormoqda. Uning har bir bosqichi, har bir yo'nalishida yangi ovozlar kashf etilishida davom etadi.